assalomu alaykum senatora frameworkga oid bo'lgan darsimizni ikkinchi qismiga xush kelibsizlar agar kimda kim bu darslikni birinchi marta ko'rib turgan bo'lsa iltimos bundan oldingi darslikdna ko'ring chunki bu darslikni tushunmasligingiz mumkin hozir brauzerimda dabryu dablyu tri school sayti ochiq turibdi bu bejiz emas n bekorga bo'sh bo'shdan ochib qo'yganim yo'q chunki bizni html bilan ishlaydigan nimamiz keldi paytimiz keldi hozir tushuntiraman Uh, biz bundan oldin uh, ko'rganimizda uh, mana bunday holatda edi adashmasam bizni kodimiz mana bu tarafini o'chirib tashladim mana hozir o'chirib tashlayman mana bu qismni o'zi qoldi xolos endi bu yerda hozir biz uh, indeksda haqiqiy bir uh, indeks faylini uh, bunga qo'shib uh, ishlatishni o'rganamiz buning uchun man uh, w three school saytini ochdim sizlar ham ochinglar uh, bu juda ko'p veb dasturlashga aloqasi bo'lgan odamlar biladi bu saytni o'zla ochib olaverasizlar va bu yerda htmilni sintaksisi turibdi buni olamiz kopiya qilamiz biz qayerda turibdi bizning faylimiz Senator papkasini ichida buni ichiga yangi papka ochaman wevs papkasini ochdim qanday bor shunday views ochilishliring kerak ya'ni o'zlaring xohlagan ismni bera olmaysizlar boshlanishda. Keyinchalik keyinchaliko'zlaring biror bir nom bersangiz ham bo'laveradi uni senatra nastroykasida qilish kerak hozir bunga to'xtalmaymiz aytganimdek wevs papkasini ochasiz va ichiga kirasizda yangi fayl ochasiz bu faylni ismini hammamiz bilgan indek nuqta html emas qaytarib o'taman oxirgisiga html qo'ymang ha ichiga html qo'yamiz baribir ha qo'yasiz lekin html qo'ymang siz nima qilasiz rb so'zini qo'yasiz rb nuqta nuqta rbi indek nuqta rbi ochdik ichiga kiramiz va o'sha kopiya qilgan nimamizni html sintaksisimizni tashlaymiz chiqib ketaman buni o'chirdim buni yani ham o'chiraylik tushunarli bo'ldi indekni ichiga kirganimizda o'sha nima ko'rsatadi bizda mana chap tarafda wes papka turibdi o'sha main yonini ochamiz mana turibdi endi savol tug'iladi nima uchun airb airb nima arb bu bir shablon arb bu bir shablon frameworkdi bir yonida bir plaginchasi deylik shablon shu bilan ishlaydi e, masalan ruby dasturlash tili bo'lsin python bo'lsin c plyus bo'lsin s bo'lsin boshqasi bo'lsin veb dasturlashga o'zini kodini htmln ichiga tashlaganingizda html nima bu deydi nima o'zi bu nima tashlading deydi men tushunmayman deydi ya'ni siz o'zbeksiz fransuz turibdi unga o'zbekcha e gapirsangiz fransuzga nima deyapsiz deydida de, ya'ni u fransuzchasiga albatta siz tushunmaydi o'rtada nima kerak tarjimon kerak xuddi shu ishni işte, hozir bizda rubi bilan htmlni o'rtasida nima ish bajarib beradigan tarjimon ish bajarib beradigan bir e, narsa bo'lishi kerak tarjimonchi bo'lishi kerak framework bu tarjimon loкалniy kodni olib onlayn kodga e, bir biriga yani tarjimonlik qilib beradi tushunarli airbini hozir tushuntirmadim просто haligi e, frameworkd tarjimonlik bo'lishini tushuntirib o't ketdim arbi shablonligini hozir e, amalda ko'rsatmoqchi mana bu html kod yani, html sintaksisi buni bundan da qulay qilib yozsa bo'ladi ya'ni o'ng bilan chap tarafdagi strelka va o'rtadagi siz yozsa bo'ladi o'zi aslida bir paytlar HTML htmlni har bitta mana o'ngga chapini ruchnoy yozilgan ручной qo'lda yozilgan ручной yozasiz badiiy qilib yozasiz keyin yana yani buni yopasiz shunaqa yozilgan yani. keyinchalik plaginlar chiqdi odamlarni vaqtini tejashlik uchun bular avтоматичесki bady so'zini yozsangiz avtоматический bu chiqaveradi tapni bosangiz yoki nima qilsangiz автоматический o'zichiqaveradi nima deb turganini sizlar o'zlaring yaxshi tushunib turibsizlar lekin bir paytlar unaqa emas edi hammayo ручной endi o'sha uh, paytlari uh, Ruby programmistlari bu html koddanda qulay narsa chiqargan buni otini airbi deb nomlagan yo airbi emas hamel deb nomlagan va e, undan ham комфортныйsi bor slim bor slim slimni ko'rsataman slim, slim. Uh, rubi gethabi o'zi aslida ilgari buni sayti bor edi E, sayti bor edi keyin sayti yopildi gid habga o'tdi bular git habda turibdi nimalar mana bu e, biz bizga qadrdon bo'lgan e, html kodi faqat e, yonidagi <laughs> haligi o'nga chapga anaqalari yo'q slash yo'q hamma nimasi yo'q u undan ham oson yozilishligi agar slimda darsligi de bo'lsa mana badi qanaqa yoziladi htmlda badiiy qana yoziladi slimda qanaqa yoziladi xuddi o'sha narsa alixo'ja xo'jaali faqat e, slimda yozishingiz mumkin yoki hamlda yozishlingiz mumkin yoki rbda yozishingiz mumkin bu narsa rubini htmldi kodini sintaksisini e, ishlatishlik uchun ishlatiladi e, chunki agar shunday rubini olib kodini olib turib sintaksisini olib shtmlni ichiga tashlasangiz o'qimaydi tushunarlimi ozgina bo'lsa ham shablonlar haqida tushuncha berdim rubini shablonlari slim haml va arb endi arb nimasiga keladigan bo'lsak bu yerda arbni nimasidan biroz yozaylik miyne qismiga o'tamiz bu yerga nima yozgan edik mana kod qismi qanday ishlaganini bizda bir yuz yigirma yetti hozir ishlamaydi chunki server berik ishga tushirganimiz yo'q serverda ishga tushiraman server ishga tushdi brauzerdan обновление qilamiz hech narsa nima bo'lgani yo'q chunki bu yerda hmm, kod deb yozib qo'yganmiz chunki buni ishga tushirishligimiz uchun bu yerda kod qo'shimchasini kiritishimiz kerak kodni ham o'chirib tashlayman bizga keragi yo'q standart выvos deb nom berdik papkaga автоматический dan oladi hozir hop ha, bu ham keragi yo'q e, bu yerga yozadigan narsamiz shablon tarjimon rb rb shablonini qo'llanyapmiz chunki indeks nuqta rbi yozganmiz va simvol simvolnini simo deganmidik ramz deganmidik e, simvol darsimiz bor uni silka qilib pastga tashlab qo'yaman xudo xohlasa e, va e, indeks deb yozamiz indeks borku tиa e, papkani ichida rb simvol 2 nuqta qilib indeks nima uchun simvol qilib beryapmiz buni chunki e, rubida simvollar nima ish bajaradi Variable dan farqi variable ikkita uchta e, joy olishligi mumkin operativga ramda e, sim e, simvollar ya'ni ramzlar bitta oladi xolos operativki 1 megabayt oladida faqat o'sha yerda o'zida harakatlanadi ya'ni ekonom bo'ladi ko'p narsa yemaydi operativ da simbol bilan berilyapti tushunarli sоt qilaman va buni faylimizni ishga tushiraman ho'p bir minut sagрnit qilganmidik saganit qilganmidik sораниt qilganmizbir minut unga qaraymizy ha bu yerda kod qismi qolib ketgan ekan uzr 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 so'rayman kodni o'chirmagan ekanman nimaga ishga tushmadi deyman <laughs> ishga воше mayli uh, this is a heading ya'ni bu bosh qismi keyin bu paragraf xuddi shu narsa bu yerda turibdi mana indeks fayli ichiga yozilgan thisistushunarli this bo'ldi indek faylni qanaqa qilib tashlaymiz mana bunday uslubda tashlanadi senator papkani ichida alohida we papkasi ochiladi ichiga indeks arb qo'yiladi o'sha tayyorlab kelgan narsangizni tashlasangiz bo'ladi siz o'zigizda agar o'sha html bilan sni o'rgangan paytlaringizda nima bo'lgan bo'lsa ya'ni tayyorlab kelgan biror bir html dokumentingiz bo'lsa tashab webs papkasini ochib ishga tushirishingiz mumkin ya'ni sh tashab demoqchiman faqat bitta sharti buyerda qanaqa qilib ko'rsatasiz rb qilib ko'rsatasiz va oxirgidag htmlni o'chirib tashlaysizda so'zini b qo'yasiz e, bu yerda mana bunday simvol shaklida ko'rsatasiz tushunarli bo'ldi bu darsimiz bitta hozir indeksni nimalarni tashlashni o'rgandik endi keyingi qismga o'taylik bir yana bir qism bor bu qismda oi post post qo'shtirnoq e, slash do nundayqilaylik uchta c qo'yaylik misol uchun uchunn ho'p post nima ish bajaradi post getdan farqi get tayyor bo'lgan serverda mavjud bo'lgan narsani olib bergan bo'lsa postni ishi mushtari ya'ni uzer serverga biron narsa joylamoqchi bo'lsa ishlatiladi tushunarlimi serverga agar siz biron narsa joylamoqchi bo'lsangiz post qo'shimchasidan foydalanasiz tushunarlimi masalan misol keltiradigan bo'lsam siz login parolingizni yozishlingiz mumkin yoki biror bir kishiga kommentariy deylik yoki boshqa shunga narsani post ichidan ketishligi mumkin tushunarlimi buni keyingi darslarimizda pодробнiy shaklda o'rgatishga harakat qilaman keyingi darslarimizda postdan foydalanamiz ism familiya yoki shunga o'xshagan narsa yo bo'lmasam login parol kiritamiz bugungi darsimiz shulardan iborat edi keyingi darslarda uchrashguncha sog' omon bo'ling